Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. 4 этаж дом imizni 3 этаж ida 2 xonali sotib olgan ekan, кирпичный дом da bo'ladi. Shu дом imizda, yurtdoshlar, lokatsiyaga e'tibor beramiz. Bu yerda Quvonch klinika, ko'pchiligimiz bilamiz. Bu yon tarafimizda Shavot kanali. Bu yon tarafimizda электросеть ni ko'chasina, yo'lning bo'yidagi дом da bo'ladi. O'ngga kelsangizlar, Mashalni ko'pir tarafga chiqasizlar, chapga kelsangizlar, Zalonning ko'pir taraf bo'ladi. Lokatsiya, в общем, zo'r yerda, yurtdoshlar. Ammo sizlardan so'rab qolgan narsamiz лайк, подписаться bilan bizdan поддержка turishlar so'rab qolgan bo'lardik. Masalan, e'tibor uchun rahmat, birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Yurtdoshlar, 3 этаж ga yetib keldik. 4 этаж дом imizni 3 этаж ida 2 xonani ko'rib chiqamiz. Har этаж imizda 2 xonadan bo'ladi. O'ng qo'limizda 2 xonadan ko'rib chiqamiz. Bismillah. Dik yo'lning ustidagi дом, yurtdoshlar. Xonamiz отдельно bo'ladi. Kirganimizdan beri почти ochiq etib qo'yibdilar. Gem bo'lib turibdi. 3 xona hisobi bo'lib turibdi. Buni kvadrat угол bo'ladi, bilasizlar. Кирпичный дом bo'ladi. Mesela bir chetdan tushuntirib boraveramiz. Vanna tualetlarimiz ham отдельный. Qorong'i bo'lsa, uzr so'raymiz. Lampa shishasi ko'ygan. Kafeldan chiqib turibdi yana. Lokatsiya, в общем, zo'r yerda, bilasizlar, Shavot kanalining yonida, Quvonch klinika yonidagi дом da bo'ladi, yurtdoshlar. Bu yerimizda yana vannamiz. Yerimiz ham kafeldan chiqib turibdi. Bu yerda kir mashinalar uchun yana suv to'sishga, kanalizatsiya to'sishga ham to'sab o'tganlar. Потолок imiz plastik. Eshiklarimiz коричневый. Yon tarafimizda спальный si yana. E'tibor beringlar. Потолок larimiz aqlangan. Dik yo'lni bo'yidagi дом ina, yurtdoshlar, e'tibor beringlar. O'ng qo'lga kelsangizlar, Mashal taraf, chap tarafga kelsangizlar, Zanani tarafga chiqasizlar. Yan tarafimizda yana zal joyimiz. Hammamiz fonda. Bu yerda konditsionerimiz ham qoladi. Bu yerda balkonimiz ham oyna. Oynamiz aqua. Кухня miz bu yerda joylashgan o'zi. Suv, kanalizatsiya to'shishamiz yetib turibdi. Yurtdoshlar, buni narxini aylanib olsak, narxi 350 million deb turibdilar. Xudo xohlasa, kelishib beriladi. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda bergan nomerlarimizga chiqaverasiz. Sotiladigan mulklar bo'lsa, bemalol telefonga sotishda yordam beramiz. Bu Husaynboy Uza kanali. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.